hammaga assalomu alaykum manimcha ovoz yaxshi yozilyapti ho'p darsimizni boshlaymiz reakt nima reakt nima reakt nima ho'p boshlaymiz reakt nima bugungi mavzumiz reakt haqida bo'lib o'tadi reakt nima ho'p javascript library for building user interface ya'ni foydalanuvchi interfeyslarini yaratish uchun javascript kutubxonasi qisqacha aytib o'tay react bu framework emas ho'p javascript Uh, uh, React bu JavaScript orqali uh, JavaScript kutubxonasi ya'ni JavaScript kutubxonasi bo'lib hisoblanadi va bu orqali har bir uh, reakdan foydalanuvchi shaxslar o'ziga interfeys yaratishi mumkin ya'ni nima degani yana ham de tushunarliroq qiladigan bo'lsam siz ma'lum bir komponentlarga ajratgan holatda saytdan saytni ma'lum bir komponentga, ma'lum bir bo'limlarga ajratgan holatda siz o'zingizga Uh, nima yasaysiz interfeys yasaysiz ho'p interfeys nima o'zi uh, interfeys haqida gap ketadigan bo'lsa interfeys xohlagan narsa xohlagan texnologiya interfeys bo'lishi mumkin yoki natexnologiya yoki boshqa misol uchun samolyotni oddiygina uh, uh, ichidagi nimalari borku tugmachalari hamma narsasi o'zi turadigan hamma narsalari bir interfeys u ham ma'lum bir interfeys yoki mashinaning ichki tuzilishlari bu ham bir interfeys foydalanadigan interfeys tushunarlimi ya'ni rollarning joylashishlari qanaqa dizaynda qo'yishlari bir biriga mos turishlari skorostning qanaqa turishi mos turishi yoki ovoz ko'targichlar mikrofonlar hamma narsaning qanaqa mos turishi bu interfeys hisoblanadi tushunarlimi bular interfeys ya'ni bu react esa aynan o'sha veb sohasidagi ya'ni veb user interfeysni to'g'rilash uchun ya'ni yaratish uchun kerak bo'ladigan library hisoblanadi tushunarli bo'ldi degan umiddaman framework emas eslatib o'taman bu framework emas ho'p davom etadigan bo'lsak buni tushunish uchun bizga eng avvalo kerak bo'ladigan tushuncha bu komponent tushunchasi hisoblanadi komponent nima komponent xuddi oddiygina tegga o'xshaydi ya'ni bizi oddiygina teg deganda oddiygina hash bir tegini olaylik hash bir tegini biza shunchaki kauscha yoki kauscha emas strelkacha h1 strelkacha ya'ni ichiga kerak bo'ladigan tekstni yozamiz hello world keyin yana tekstni yopamiz e, tegni yopamiz to'g'rimi ya'ni tegni ochamiz va tegni yopamiz komponenta ham xuddi shunaqa komponent ham yaratiladi komponent yaratishnig ikki turi mavjud bu funksional komponenta va klass komponentar bu haqida keyingi darslarimizda to'liq to'liqto'xtalib o'tilamiz hozir tushunadigan im narsalaringiz bu ham xuddi komponenta oddiygina tegdek chaqirilishi mumkin tegdek tushunarlimi ho'p komponent bu uaining bir qismchasi tushuninglar bu uining bir qismchasi ya'ni bu veb uiyning qismchasi desam bo'ladi ho'p davom etamiz bizada veb sayt bor tasavvur qilinglar bizada oddiy bir veb sayt bor siz veb saytni ko'rgansiz hamma veb saytlarda hidr qism bo'ladi ya'ni menyu menyular ketma ketligi bo'ladi to'g'rimi menyular ketma ketligi bo'ladi ho'p bu hidi qismi desa endi bizada de sayt bar bo'ladi shunchaki bar deb yozdim bar deb aytdim sayt bar menyu chap nima deydi vertikal ravishda ve joylashadigan menyu hisoblanadi va saytning bironta chet qismida joylashadi keyin kontent kontent turli xil bo'lishi mumkin bu ixtiyoriy narsa qo'yiladigan joylar hisoblanadi bu haqida to'g'ri tushuncha berib o'taman и e, futer futer qismi hamma saytda bo'ladi ya'ni ushbu sayt haqida ma'lumot beriladi ko'pincha fotor qismida ho'p biza komponetni tushunish uchun kunuzdan uzdan sifatida foydalanamiz kelinglar birinchi navbatda hidr bo'limini ya'ni hidr komponentani ajratib olamiz ya'ni tepadagi gorizontal menyuni ho'p mm, davom etadigan bo'lsak mana hidr bo'limi alohida shedowsiz ko'rinyapti to'g'rimi mana bu joyda qora shedow bor ya'ni soya bor soya qolgan joylarni yopib turibdi aynan bizaga ochiq turgan joyi bu alohida komponenta deb tushuninglar ho'p davom etamiz keyingi bo'lim bu nima deb aytsam oddiygina kontent desanlar ham bo'ladi faqat mana bu koronavirus haqida qisqacha nimalarni aytib o'tgan sog'aganlr sog'agan kishilar vafot etganlarya va hokazo ho'p bu kontent komponenti hisoblanadi yana davom etamiz keyingi komponenti nima hisoblanadi bu oddiygina yangilik tushunarli yangilik haqidagi kontent bu komponentimiz bitta kontent ya'ni nima desam bo'ladi kontent komponenti ya'ni komponentimizni nomini hozir kontent deb tushuntiryapman bu shunchaki yangilik ko'rsatadigan komponent tushunarli keyingisi sayt bar bu hozir sayt bar ko'rinishida emas bu yerda faqat so'nggi yangiliklar degan bo'lim bor ekan aynan shu joyga sayt bar qo'ydik deb tasavvur qilaylik aynan sayt bor shu joyda turadi tushunarli endi keyingi bo'limda davom etamiz bu ham alohida bitta kontent kontent yaratuvchi komponenti tushunarli ya'ni biza hozirgi veb ya'ni kun saytini veb saytimizni turli xil komponentlarga ajratdik hidr komponenti sayt komponenti kontent kontent va yana kontent komponentlarga ajratdik davom etamiz ho'p endi biza ma'lum bir app komponenti bo'ladi app komponenti global komponenti hisoblanadi ya'ni bu komponenti asos komponenti hisoblanadi ho'p davom etamiz bu yerda hidr kompanenti biza bo'lib olgan komponenti keyin yana bitta kontent yana bitta kontent komponenti ichmay ich kelishi ham mumkin eslaringizda tursin komponentlar ham ichmay ich kelishi mumkin ho'p hozircha davom etadigan bo'lsak bar komponenti eslaringizda sayt bor o'ng tomonda kun saytida ekzample ko'rsatgan paytim kun faqat so'nggi yangiliklar degan bo'lim turuvdi ho'p davom etamiz futur komponenti futur komponenti lekin kunuzda yo'q edi eslaringizda bo'lsa biza shunchaki futer komponenti hamma saytda bo'lgani uchun bu komponentani ham qo'shib o'tdim tushunarli ho'p davom etamiz endi Ə, man hozir komponenta yoki react shunaqangi narsalarni aytyapman tushuncha berish uchun maqsadida endi to'liqroq um, ma'lumot beray kelinglar reactni asosi bo'lgan virtual dum haqida gaplashamiz ho'p virtual dum o'zi nima virtual dum doom, real dumdan farqi nima ho'p qaranglar aynan ajratib ko'rsatish uchun oddiygina real dumni sariq ko'rinishda qildim virtual dumni esa ya'ni react elementni Uh, ko'kroq rangda qildim ko'kka yaqin rangda ha? kul rangmi xullas shunga o'xshash ho'p chap o'ng tomonimizda bizada dum element bor sarg'ish sarg'ish rangda ya'ni bu ui tushunarli yaratilgan yuiy deb tasavvur qilinglar bu dum element bu ui bizani brouzerimiz o'qishi mumkin bo'lgan uiy virtual element nima virtual element bu react ya'ni reaktning komponentasi qaytaradigan element hisoblanadi uh, hozircha shunchaki tushuncha berib o'tib ketaman keling davom etamiz ho'p virtual dum doom, real dumdan asosiy farqi nima virtual dum doom, real dumdan ancha marta tezroq yaratiladigan tugunlarni o'z ichiga olgan ho'p bir soniyada taxminiy aytadigan bo'lsam ikki yuz mingta e, virtual dum e, virtual dum tugunlarini yaratish mumkin tushunarli virtual dum tugunlarini yaratish mumkin eslaringizda bo'lsa real dumda ham tugunlar degan tushunchalar bor ya'ni nodus ya'ni tugunlar degan tushuncha bor bu haqida xudo xohlasa javaskript haqida nima degan bo'lsam aytib o'taman tushuntirib o'taman bu haqida ham hozir biz aytayotgan narsa bu virtual dum tugunlari tushunarli virtual dum tugunlari soniyasiga ikki yuz ming dona yaratilishi mumkin davom etadigan bo'lsam qaranglar hozir real real dumda virtual dumda kechirasizlar virtual dumda ya'ni react elementda ma'lum bir komponentlarni o'zgartirdik to'g'rimi birinchi komponenti pastga tushdi va uni yonidagi komponenta o'ng tomonga surildi endi xuddi shu natijani bizada agar yuvaydi oladigan bo'lsak yuvay ham aynan shu ishni qiladi tushunarlimi qaranglar man komponentlar ya'ni mana bu to'rtburchaklar borku o'sha to'rtburchaklarni sonini ham turishini ham bir xil qilganman nimaga chunki aynan o'sha komponentadan yaratiladigan yuvay aynan xuddi shunaqa ya'ni aynan deganda aynan so'zini nima qilib aytyapmanda bo'rttirib aytyapman sababi bitta komponentadan yaratiladigan yuvay ham komponentda qanday o'zgarsa yuay ham anday aynan shu joyigina o'zgaradi tushunarlimi aynan shu joyi boshqa joy emas faqat aynan shu joyi o'zgaradi ya'ni qisqacha qilib aytadigan bo'lsak agar siz bironta react komponentalari orqali ui oh yaratsangiz va o'sha komponentlarda ma'lum bir o'zgartirish kiritsangiz aynan siz yaratgan komponentlar orqali hosil bo'lgan uayda o'zgarish bo'ladi boshqa ui komponentlarda o'zgarish bo'lmaydi tushunarlii qaranglar man faqat ikkita kom komponentadan yaratilgan uiyni o'zgartirdim tushunarlimi qaranglar sarg'ish rangdagila ui deb tushuninglar ya'ni user interface bu dum element dum element real dum bu React element esa bu komponentlar tushunarlimi ma, mana React element bu komponentlar hisoblanadi ya'ni men hozir ikkita komponentni joyini almashtirdim va ular orqali yaratilgan haqiqiy dum ya'ni real dumdagi ma'lum bir UI ning ikkita joyini o'zgartirdim Tushunarlimi? birinchi UI dan, birinchi komponentdan yaratilgan UI pastga tushdi ikkinchi komponentdan yaratilgan UI ning bir qismi o'ng tomonga surildi Xo'p, davom etamiz Men hozir aytib o'tgan narsalar aynan qanaqa ishlaydi o'ylab ko'ringlar man shuni aytyapman lekin qanaqa ishlash haqida aytmayapman ho'p hozir bu haqida to'liq ma'lumot berib o'taman kelinglar xuddi o'sha jarayonni endi haqiqiy ko'rinishda tushuntirib beraman bizaga virtual ya'ni birinchi react elementni qaytaradi ya'ni Mm, nima desam ekan ya'ni biza react applicationimizni run qilgan paytda bizaga virtual dum orqali element qaytadi tushunarli uni xotiraga saqlaymiz ma'lum bir kech xotira bo'ladi ma'lum bir vaqtda saqlanadigan xotira bo'ladi biz o'sha xotiraga saqlaymiz mana vertual dumni va biza o'sha orqali real dum yaratamiz tushunarli mana real dum yaratildi real dum ham xuddi shunday tushunarli keyin biza endi virtual dum orqali komponentaning ma'lum bir joyini o'zgartirdik qaranglar hozir ikkinchi yani tepada turgan o'ng tomonda tepada turgan komponent pastga tushib ya'ni uh, real uh, react elementimizda o'zgarish bo'ldi tushunarlimi ya'ni virtual dumda o'zgarish bo'ldi endi bu qanaqa sodir bo'ladi bundan to'g'ridan to'g'ri real dum yaratilmaydi bu ham keladi va xotiraga uh, tushadi xotiraga tushadi va xotira nima vazifani bajaradi eng asosiy vazifa shu qaranglar bu joyda xotira ikkita virtual dumni nima qiladi solishtiradi keling buni solishtirishni boshlaymiz deydi ya'ni ıı, hamma komponentlarni solishtirishni boshlaydi birinchi kompanent o'zgarganmi o'zgarmagan ikkinchi komponentga o'tsa ikkinchi komponenta tepada turuvdi pastga tushdi ya'ni ikkinchi komponenta pastga tushgani uchun oxirgi versiya hisoblanib oxirgi versiya ikkinchi ikkinchi turdagi vertual dum hisoblanadi tushunarli va vertual dumni o'zini oxirgi versiyasi qilib qabul qiladi va shu orqali yana real dumni yaratadi tushunarlimi mana realdum yana yaratiladi bu realdum esa bitta komponentdan yaratilgan yua pastga tushgan realdum yaratiladi tushunarlim ana react qanaqa ishlashi haqida to'liq ma'lumot aynan o'sha ho'p davom etadigan bo'lsak kelinglar bir o'ylab ko'ramiz nimaga aynan reakt hech o'ylab ko'rganmisiz reakt nimaga aynan react hop buni sababi mana buda demak react to state changes ya'ni holatning o'zgarishiga bildirilgan reaksiya tushunarli reaktni ham sababi reakt deb nomlanishini ham sababi aynan o'shanda o'ylayman manimcha aniq faqtim yo'gu shunaqa deb o'ylayman saytida ko'rgandim bir marta to react change shuning uchun ham holati nomi react shu bilan bugungi darsimiz yakunlandi bundan ham sifatli bundan ham ajoyib kontentlarni yuklab borishga harakat qilaman siz bu kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz bu videolarni ham ko'rishga imkoningiz bo'ladi ha aytgancha qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yish esdan chiqmasin